Turkiston xotin-qizlarining hayoti qadimdan musulmonchilik qonuniyatlari asosida qurilgan bo'lib, Sovet davrida ana shu qadriyatlar xurofot sifatida qoralanib kelinadi. Sovet hukumatida ayollarni butunlay yangi avlodini, ularni faqat oilani o'ylaydigan shaxslar emas, balki ko'proq jamiyat ijtimoiy-siyosiy hayotida erkaklar bilan teng asosda ishtirok etadigan shaxslar sifatida tarbiyalash asosiy vazifa qilib qo'yiladi va qadriyatlarimizdagi ayollarga nisbatan hurmat va e'zoz sifatlari butunlay unutiladi. Shunday qilib, 1927-yilning 8-mart kuni Turkiston ayollari Samarqandning Registon maydonida paranjini tashlash marosimini boshlab yuborishadi. Unda 2500 ga yaqin ayol aynan shu paranjini tashlagani uchun o'z yaqinlari tomonidan o'ldiriladi. 1930-yillarga kelib, bu narsaga, ya'ni beparanjilikka asta-sekin emas, balki yashin tezligida millatni ko'niktirish boshlanadi. Xulosa qilib aytganda, Sovet hukumati ayollarning qo'shtirnoq ichidagi ozodlikka chiqishini sun'iy yo'llar bilan jadallashtirish maqsadida uyushtirilgan hujum harakati davomida o'zbek ayollarining o'ziga xosligi, ularning milliy va ma'naviy qadriyatlari hisobga olinmaydi. Bu hujum harakati, ziddiyatlari va yo'l qo'yilgan jiddiy xatolari jismoniy va ma'naviy yo'qotishlarga, ayniqsa o'zlikni va shu bilan birga ichki birlikni yo'qotilishiga olib keladi.